Dasturimiz davom etadi. Tomorqa daromad manbai, yerga mehr bilan yondashilib qilingan mehnat esa ana shu daromadning garovidir. Olot tumanidagi Nurobod mahallasida dehqonchilik hadisini olgan kishilar ko'pchilikni tashkil etadi. Muxbirimiz tomorqasida gul ekib foyda topayotgan hamyurtimiz faoliyati haqida so'z yuritadi. Viloyatimizda tomorqadan samarali foydalanayotgan, qolaversa kichik maydondan katta daromad olayotgan xonadon egalari son sanoqsiz. Bunga ko'plab misollar keltirish mumkin. Masalan, yaqinda ijodiy guruhimiz bilan tumandagi Nurobod mahallasi, Olmazor qishlog'ida istiqomat qiluvchi Jumanazar aka Bozorov xonadonda bo'lib, bu yerda tomorqaga yondashuvdagi o'ziga xos andoza va ish usullariga guvoh bo'ldik. Avvalo xonadonga kirishingiz bilan tomorqada parvarish qilinayotgan rang-barang gullar e'tiboringizni o'ziga tortadi. Tabir joiz bo'lsa, ahil va hamjihat oila vakillari ixcham issiqxonada obodlik va orastalik ramzi bo'lgan gullarning juda ko'p turlarini yetishtirayotgan ekan. Bundan tashqari, pomidordan ham mo'l va sifatli hosil olinmoqda. Umuman olganda xonadonga qarashli kichik maydonda qishloq xo'jaligi ekinlarining 10ga yaqin turi parvarishlanayotganligi tahsinga loyiq. Biz xonadonimizda gulning 20dan ortiq turini parvarish qilyapmiz. Ularni ortiqchasini bozorga chiqarib sotamiz. Daromadimiz yaxshi bo'layapti. Undan tashqari pomidor, bodring, limon, mandarin, apelsin mevalarini ham yetishtiryapmiz. Xonadonimizda biror qarish yer ham befoyda yotmaydi. Hammasidan unumli foydalanamiz. Yer bu xazina, bundan foydalangan hech qachon kam bo'lmaydi. Xulosa shuki, olotlik Bozoroflar xonadonida yer, ona zamin daromad manbai sifatida ulug'lanmoqda. Bu esa to'kinlik poydevorni mustahkamlash barobarida bandlik muammolariga ham yechim bo'lib xizmat qilyapti.